Ben mafya emasman deb aytdim ben mafya emasman dedim ben. İshonmaydim odamlar. Bir marta deydi, bir marta. Odam shunaqa mashina bo'lishim shunda bir bilan kelishib. Ben pajar deyman. Pajar. Bizni uyda yong'inni nima uchun? Men sarflayapman. Hozir 5 ta. Kartani ko'rsatib. Mana Assalomu alaykum hammaga. Mafiya birinchi qism. Jamoa bilan qasd sho'rozligim bo'lardi endi. Hamma bilan o'yin shartlari tushunarli bo'lgan bo'lsa, o'yinni boshlaymiz. Kartalar birinchi tarqatiladi. hozir men jaylarni mehnatdan qilaman. Ya nima olmadin? Sota asliga video qarayapti-da. Kimligini bilmayapti-da. Bittada mafya tushdimi deydi. Asayurdan Asli. Ya bitta tushuntirasiz. O'yin sharti shundan iboratki, bizda hazillar ko'p bo'ladi. Yolg'on ishlatish mumkin. Ana o'zing javob bersa, yoki javob bermaymiz. Bizda hamma narsa mumkin. Har xil otishma bo'lmaydi. Hazil hammasi hazillar qilsa tushunasizlar. O'yinni boshlaydi. Hamma kartasi bilan tanishgan bo'lsa, Tanishdik. Jizzaxda yolg'onchilar yurgan. Jizzaxda Bu tarafdagilar hammasi. Jizzaxda borsangiz? Yo'q. Ha? Jizzaxda tun maskara yopiladi. Doktor o'zini tanishtiradi, doktor. Doktorni tanidik. Mafiya o'zini tanishtiradi, mafiya. Mafiyalar tanidik. Maskara yechilinadi. Siz o'zingizni tanishtirsangiz. Men qassobman. Firmalardan Moskvaga, cho'g'ona restoranlarga. Ishondik. Ishonamiz. Siz o'zingizni tanishtirsangiz. Men ustozman. Boshlang'ich sinflarga dars beraman. Ishondik. Siz Mashinik. Men o'shaman, to'ylarga chiqaman. yaxshi. Siz o'zingizni tanishtirsangiz. Men mushukman. Mushuk. Mushuk? Mushuk. Ha, mushuk. Men Moshin borlik ketgan ma'qul. Opa sizniki. men sotuvchiman. Sotuvchi. Nima sotasiz? Supermarketda tovuq sotaman. Supermarket. Lekin borsangiz o'shan hisoblanadi. Tovuqni taxlab beraman. Men nima qilishim? Odamlar ta'minlovchiman. Tovuq. Nima bilan ta'min? Tovuq bilan. Yaxshi. Tovuq deyman. Ta'minlab turaman. Firmadagi. Dimlama bo'lar ekan. Lekin borku nari tomon borib yopilgan payt zo'r tiqilibdi. Nari tomondan. Yo, bu tarafda sichqonlar bor, shunga qilmagan. Sen nima berasiz? Ha? Men o'zim yoqlayapsan. Yo, ma'qul. Ha? Mafiya kimlik ma'lum. Ishga gapirib qo'ysa уже. Mafiya sanda sen boshlading baribir. Yo, men Jizzaxda aqloqlarim tun. Tovuq, masharing yaxshi soldi. Oromda bowlingda o'g'irlik bo'lgan. O'g'irlikda mafiya chiqyapti. Qorovulda otdi, kelishgan holda ikki mafiya. Asana beklandim. Doktor behol kechasi suv ichishga turib qolgan payti bowling tomonga qarab yurgan holda doktor tuzatmoqda. Men tuzatdilar. Avozda yo'q ekan. Doktor tuzatdi. Jizzaxda kun. Hozir buni o'zi ham Hasta narsa aytganda, hech narsani bilmayman hozir. Men o'tirgandim savolda. Kim o'tirdi? Kim o'tdi o'zim? Mana mafiya zilo. Men Mafiya ulug' aytma, ko'proq ulug' chunki ko'p gapirding. Yo'q, ko'p gapirish emas. Mafiya Yo'q, qara. Mafiya chiqmadim. Zilol, Ko'p gapirding, o'sha payt sen chiqding o'sha payt yana. Zilol ulug'dotdi. Mafiya Zilol ulug'dotdi. Agar mafiya bo'lsa, Asli ekan doktor bu 100% voy ko'proq qarabdi chunki. agar Zilol mafiya bo'lsa birinchi gap mafiyani biz aniqlamiz. Zilol ulug'dotdi. Mafiya Zilol ma'lum bo'ldi, ma'lum bo'ldi.
Bunaqalarga qarash kerak. Kim otilib o'tdi? Yo'q, men ham gapiray. Ha, hop. Mafiya. Mafiya gapiradi. Balki ikkalasi mafiyadir, yonma o'tiribdi. Ulug' mafiya. Bir-biridan bo'yish. Ikkita mafiya. Mana ikkita mafiya deb o'yladim. Yo'q, mana emas. Qanday oddiy Zvezdadan eshitamiz, Instagram zvezdasini eshitamiz. Instagram zvezdasi. Instagram zvezdasi kattaga. Holbun sizni diski ayting mana endi. Hol Qo'ymayapmanda. Chiqqan yurib turibdi. Ha, bu da bizda emas, lekin bu tarafda. Ana yana qarayapti, bu Mana tarafda. mafiya. Biz ham mafiya bo'lishimiz. Qani mafiya qanaqaligini bilgan yo'q odam. Xo'sh, Xo'sh. nima bo'ldi? Doktor xatodan tuzatdi, gemoroyni tuzatdi, to'g'rimi? Yumroydan otibdi. Otilgan odam opamiz bo'ldi. Ulug' aytdiki, 100% ulug'. O'tadi. Kartangizni olib chiqib Yo'q, berasiz. mana emas, mana emas. Mana emas. Voy o'zingni olamaysan. Doktor o'zini olashdi o'rniga. O'ldirib davolaga, o'ldirib. Aytdimku, ulug' otgan. Yo'q, Ulug' otgan ulug' davolayapti. Xo'sh. Xo'sh, ovoz yig'amiz. Jo'shadan bir odam mafiyani topish uchun. Jo'shadanni boshlaymiz. Men o'sha fikrni qolaman. Zilolman. Menga jo'shadan emas. Men ulug'ga o'z beraman lekin. Zilol yo'q, ulug' mafiya bo'lishi mumkin. Jo'shadanga ovoz beramiz. Jo'shadanga yo'q. Jo'shadanga yo'q. Ulug'bekamga ovoz beramiz. Bildirmayapti ham. Sen o'zing bo'lsang-chi. Qanday bo'lishi? Men ulug'ga o'z beraman lekin. Mana emas. Mana emas. Ulug' sen chunki bilasan. Mana shu o'tiraverasan sen. Agar bo'lmaganingda esa isbotlaring sen. Ulug'bekamga ovoz beraylik birinchi. Ulug'bekamga bitta ovoz, Ulug'bekam ikkita ovoz. Ha. Ulug'bek. To'rtta ovoz. Adashasiz. Ko'ramiz, hozir sen chiqib ketasan o'zing. Aslbekamga ovoz. Asl akam doktor chiqib ketdi. Shunda asl akam ekanlari bo'lishi mumkin. Asl akamga ham beraman. Xo'sh. Bitta odam berib, bitta odam chiqaraman. Mana ikkovi kelishyapti-da. Ikkita ovoz. Yo'q, hozir Qara biz nechta? Ulug' ovoz bergan odam nechta? to'rtta. Asl akamga 3ta. Bu qizga men ovoz bermayman, chunki вообще gapirmayapti. Davron akamga ovoz. Davronga endi haqiqat boshlandi. Men kimgadir ovoz bering. Yo'q, biz sizga ovoz beramiz. Voy, gapirsam mafiya ekanman bir. Manzil. Gap menga beringmi? Men mafiya emasman. Menga qandaydir qirchang'i tushdi. Boyash Akamizga ovoz, akamizga ovoz. Men ovoz beraman. Men ham bu bolaga ovoz beraman. Adashmayapman. Chiqqan dedim-ku, boya, lekin noto'g'ri o'ylab ko'ring. Boya folmut man dedingiz o'zingiz. Fikringiz bor. Katta O'sha tarafdan. Ovoz kimga ovoz beradi? Katta ehtimol bilan sizlar o'ylashlaring bilan Mana shu kircha, nima o'tirdi? Uchtaga to'xtab qoladi. Ikkita. Ulug' jon chiqib ketdi. Mafiyani olsa chiqqan top. Qanday o'tirib bilmayman. Men mafiya emasman. Xo'p, senga ovoz berib bo'ldik biz, lekin sen o'zib chiqib ketishing kerak. Mafiyaliga ayt. sizlar o'ylashlaring bo'yicha Ulug'bekka mafiya bo'lib chiqdi. Kartani ochadi, o'yinni tark etadi. Ochingni. Emasman. Asl akamda 100% lekin. O'yin yana bir qizimoqda. Mafiya demak, mana shu bolada, mana shu bolada. O'zi mafiya. Hoy, mayli, mana aytinglar, lekin og'zimga tushsa. Demak. Mana o'zi mendan ikkalasida bo'lishi mumkin balkim. O'ylab ko'ring, ikkalar mana debdi. Ha, qarab turing. Kimdir qichqirlatadi baribir. Jizzaxda tun. Doktorimiz chiqib ketdi o'yindan. O'yinchilar bora-bora kamaymoqda. Ikki mafiya kelishgan holda bechara tovuqcha. Ikki mafiya kelishgan holda vaqtga Oğlanlar, bu asla mafiyasılar. O'zingiz yechib o'tyapsiz. Bo'ldi mi? Jizzaxda kun. Asl aka. 100 taraysiz. Ana qaranglar, menga sen o'zingda asl akam bilan ikkalaring, aniq. Chunki Asl mafiya, Men gapiraman. Aslaga men bo'ldim. Qarang deganda aslaga qarang. Mana bu qiz faqat menga tashlabdi. Bu qizda o'zi asl akam ikkalari. Kamera bo'lishi mumkin. Qadrlar menga qarab qilsin. Mana mafiya meni otdim etib ketaman az. Men folbimmi? Ishlayveringlar. Men sizni otaman. Meni otdi. Chunki men deganim aslakam yo'q. Ha, bu qiz faqat menga deb. Bu qiz o'zi, aniq. 100 taraysiz. Mana shu qiz mafiya. Buni bola mafiya. Bu tarafda qiz bola yo'q boshqa. Mana shu bola mafiya. Meni otdi. Xo'sh, ovoz beramiz. Men ovoz berdim. O'tirgan odam Men opamiz bo'ldi. Kartani ko'rsatdi. Davron aka.
bildirib qo'ydingiz endi. Qaranglar. Mafiya men emasman. Mana aka bildirib qo'ydilar. Hop. Kim otdi meni? Davron aka bildirib qo'ydi. Bilmadim. Yoningizda o'tiribdi shu. Aytyapman qaranglar. Davron aka bilan Asl aka. Oldinligimda chicha adashdim, kadrmenga diqqat qaratinglar. Mafiya mana shu bola, %100 mana shu bola ko'nglim sezyapti chunki meni. Ikkinchisini Ikkinchisini topishga harakat qilaman men. O'zingiz bilan. Bitta narsa aytaman, eslab qolinglar oxirida garajdan. Dilshod bilan shahar bo'lsin mafiya. Qanday hozir Dilshod aka mafiya bo'lish mumkin? To'p O oxirida gaplashamiz. Oxirida gaplashamiz. Oxirida gaplashgan yo'q mana. oxirgi kun. Oxirgi tun meni otadimi shu ikkalasi? Siz otasiz mana anda. Mahallani darvozalarga Shu gapdan keyin men aytilaman. Oxirgi tun. Shu gapdan. Oxirgi tun. Jizzax ko'chalarida ikki mafiya kezgan holda qirjavonlarni yurib qolib, chasdan qarayib qo'yarsan. otishdi. Ancha otishma bo'lgandan so'ng otishma yakunlandi. Jizzaxda kun. Asl aka. Asl aka mani otdi anda. Asl akam Asl aka manimcha. Mani otdi Asl aka. O'tiraveribdi-da, anchadan beri. Asl aka mani otdi, shuni bilaman. Davron akam davshab chiqargandi. O'zi otdimi? Davron mafiya bo'lishi mumkin. Men mafiya emasman, mafiya emasman. Men %100 mafiya emasman. Agar men tanlasalar, Qarang, siz boya gar o'ynadingiz, ochdi. Davron yo'q, men deganim Davron mafiya bo'lishi mumkin. Qarang, Ya'ni meni gumonim, gumonim siz bilan Asl aka. yo'q, men Yuzga yuz. gumonim Chunki qarang. Asl akam bilan bo'lishi mumkin. Chunki bilmayman. odam shunaqa mashina bo'lishi mumkin-da. bir-biri bilan kelishib. Dilshod aka, siz kim otdingiz hop? Kim otdingiz mayli? Hozirda ham bor-ku. Mana ikki odam bittasi. Yo, siz kim otdingiz maylimi? Asl aka ikkilarini otdilaringmi? Otilgan odam topaylik, otilgan odamni. Otilgan odam birinchi. Meni otdi deb o'ylayman. Davron meni otdi deb o'ylayman. Asl aka mani otdi menimcha. Davron aka. Mana shu ikkalasi %100 mafiya bo'ldi. Men otildim chiqaman hozir o'ydim. Otildingizmi? Men chiqaman. Qanday? %100 O'zingiz mafiya bo'lib turib o'zingiz qanday otdingiz? Hozir ko'rasizlar. Kim otildi ayting. Asliga otildi. Qanday? Ana. Dilshod aka. Ko'rdinglarmi mafiya nima deydi? Alloh razı olsun. Mafiyalar sana mafiya. Ko'rdinglarmi? Men yutdim shunda. Siz otildingiz qanday? Mafiyalar. Mafiya. Oddiy xalq. Oddiy xalq bitmazdi. Go'daklar. Aytaman. Bizda ikkinchi raund. Ham ko'ramiz bunda kim o'targan. Davron akaga allorlikda ishonib turibdi. Shpionlarga omad. Hazil do'stlarni yig'iztirib, to'yg'izib jo'natavergan Elegant restorandan. Tarqating. O'zingiz bu yerda elegant restoran reklama olib ketdim. Shunday. Ya, xlopsizda. Mafiyalar o'zi indamay o'tirib boshladi-ku. Chuqur qarab. Chota rasmga tushirib oling, mafiyaligingizni aytasiz oxirida. To'g'ri uzib keladi. Ona chalib turibdi. Chota nimadir nitoda. Mana shu Ammo kanzota bo'lasizmi? Bu gapirsan-da, Kantor bilan tanishdimi? Ha, tanishdim. Tanishgan bo'lsang, bizda tun. Mafiyalar ko'zlari yuminglar. Doktor o'zini tanishtiradi, doktor. Ishlarmi? Qiziqmi? Mafiya o'zini tanishtiradi, mafiya. Ikki mafiya. Davronaga oching. Ha, janta so'ldi. Jizzaxda kun. Ha, mafiya? Kim ekan mafiya? Davron aka? Mafiya qarada kim Cho'tda abdi yomon. Hayamosuning Bo'ldi, siz. Hayamosuning tushib qolgan ko'r ko'zi bilan qasam ichaman men emasman. Hayamosuning tushib qolganda men emasman. Mafiya shu, mashada. Boshlab o'zini tanishtiradi. Aslaga bo'lishi ham mumkin edi. Dushodaga oshpazman men. Dushodaga oshpaz, ishondik. Shu restoranda. Yana ana basharasiz nimaga sizni basharangiz o'zgarmaydi? Doktorman. Opa, doktor. Qanaqadir choy ichib keladi shu. Taksisman, taksi. Taksi. Asilbek aka. Men o'g'riman. O'g'ri.
Qo'yib bo'linglar, devorlarni bilamiz. Oshpaz yordamchisi. Mafiyasiz bilamiz. Yo'q. Oshpaz yordamchisini sabzi urusmi? Ha, gapimga kiringlar, aslida Hayron bo'lmasdim. Xo'p, mafiyali Men %100 men emasman. Agar meni desangiz Davron aka adashasiz. ekan bu. Akamizning ishi bor ekan bular. Tergovchiman. Tergovchiman. Telefon tikaman. Aka siz telefonni tushdingiz, yaqinda tikib olasiz. Siz mafiyasiz. Qarang, men boya aytdim, telefon tikaman. Shaboz yana mafiya. Yana tikaman. Ala qo'yadi. Qachon dedim. Aka, hozir tan oling. Jigar men emasman mafiya. Ikkalasidan bittasi. Masha. Qarang, ikkalamiga masha tashyapti. Hozir masha mafiya. Bittasi zilol 100%. Masha deyapman men. Nima hozir men qaytarayotganimni meni qilasizlar? Masha qilmasligimga. Yo'q, nima? Men aytdim. Ikkinchi marta Mafiya degan mishlaylik, yoshlari katta. Mafiya. Ulug' bilan Davron. Yo'q, Davron aka emas. Men %100 masha Ovozini qara, ovozini qara. Masha. Mafiya emasman. Menga nima berasiz? deyapti? Ovoz beramiz. Bitta ovozni. Men deyaptiki, siz aytyapsiz. Bitta ovoz ber. Masha, %100. Nima? Men oddiy fuqaroman dedimmi? Tergovchiman. Jizzaxda tun. Tushunman. Shahar ko'chalarida ikki mafiya kezgan holda bir oqsoqolni otmoqchi chiqib. Bo'lsa ham. Otildi. Doktor Kimdir tuzatish kerak, doktor xohlaman. doktor gemoroy tuzatib berdi bari. Kim bilsa doktor. Gemoroylarga mazza isha. Jizzaxda ko'p. Oy, doktorga aytiladimi? Lan shogirdlar, doktorlar. Lekin ma'no o'tdi. %100 yo'q, buni otdi ham men otdi. Davron aka, 100%. hozir siz doktorgami yo mafiyagami? Mafiya otdi-da, to'g'rimi? Otilgan odam topaylik. Birinchi otilgan odam. Otilgan odam Masha. Men otildim. Siz tomoningizdan otildim. Bekorga bu bola masha dedi. Masha. Shu bola %100. Yo'q, qarang, mana Davron aka Mashani otdi. 100% men aytyapman. Agar qarang, o'yin tugaganda mas'uliyatdan bular. Ulug' zilol qarang. Yo'q. Mana shu qizni otdi yoki mana shu qizni otdi. Xo'p, siz nima faqat qizlar aytdingiz? O'zingiz mafiya bo'lsangiz, sheringiz kim? Men mafiya emasman. Men mafiya. Qarang, telefonim bilan qasam ichyapman. Qaysi telefon bilan? Mana shu Pro Max. Boya qasam ichdim. Aka, bu yerda hech kim haqiqatni gapirmaydi. Yo'q, Siz men mafiya. Telefonni qo'shyapti, telefon qilsa yolg'on gapirasiz. Yo'q, men mafiya emasman. Yutishni qo'yasizmi? Mafiyalik chiqadi. Siz Seriozmi? meni otyapsiz. Otib kim otdilar? Yo'q, sen o'tirding. Davronga sen Doktor xatodan davoladi, to'g'risi. Yaxshi qildi ekan, davolab yaxshi qildi. Otilgan inson Dilshod akamiz bo'ldi. Dilshod aka kartani ko'rsatib chiqib berasiz o'yin aka. Shaboz, men ishtagan gumon qilmaganman, ishtagan emas. Shaboz. mana mafiya ulug'. Birinchida o'tib Ulug'. Yutqizamiz ishon. Mana Davron aka mafiya. Ulug' menga qarang. Men %100 javob beraman. Mana shu. Nima men? Men 100% javob beraman mana shu bola. Tiniqda tiniq mana Lekin shu. Shaboz bo'lishi ham mumkin. Shaboz bilan o'tirmaydi chunki. Ot yuribman, shu yetmaydimi? Mafiya emasman akalar. To'g'risi, mana mafiya. Mafiya jim o'tiribdi mana. Oddiy fuqarolar gapirasiz. Javob berasiz. O'yinlab qolay, yutasizlar. Hammaga bir darmash. O'yinlab qolsam yutasizlar. Aytib, serios. Sizdan ovoz beramiz. Hayal bo'lsin-da. Ashobamizdan ovoz Sho'ning beramiz. ko'rko'z bilan Men mafiya. Men mafiya kim o'zi beradi? Mafiya o'zi beradi. Asl Ulug'bek akamizga. Men ulug' bilan Davron aka yo'z beraman men. Ikkita qo'lim ko'taraman. Ulug'bek akamga, Aslbek akam Ulug'bek akamga. Yo'q, asl aka yo'z beraman. Mafiyamisiz? Yo'q. Asl akaga. Aniq, ha? Asl aka cho'ta nitoda. Asl aka menga qachon keldi? Asl aka Aslga ikkita ovoz, Ulug'bekka bitta. Men buni shohariga beraman. Anaqa zilolga beraman emas. Zilol bo'lish. Zilolaman berdi. Asl aka cho'ta. Yo'q, aslida mafiya degan payt aslida tiq qildi, lekin ikkinchi mafiyada tiq qilinmadi. Ikkinchi mafiya mana. Men aytdim senga. Ikkinchi tunda, birinchi tunda. Mafiya mana. Asl aka bilan Davron aka.
Men mafiya emasman. Zurolopam bitta ovoz topaylik, Zurolchimga bitta ovoz beraman. Zurolchimga bitta ovoz beraman. 1 2 3 bo'lyapti. Davron akaga ikkita qo'limni ko'taraman. Davron telefonni qo'shdi, mafiya bo'ldi. Yo'q, ishonma telefonga. Yolg'on gapiryapti. Men aytyapman. Davron aka bitta. Qo'llaringni ko'taringlar. Akamiz o'ziga Shahbozga ovoz beraman. Shahbozga ovoz beraman. Oyog'imni Shahbozga ovoz. Men chiqarolmaylar, men mafiya emasman. Agar Sizlar mafiya emas. Agar Shahboz bo'lmasa, mana shu Mafiya emasman. davolama deb to'xtirlar. Yo'q. Shahboz bo'lmasa, o'sha ikkalasi ovoz. Mana shu ikkalasi. Mana mafiya inson. Mana. O, kimniki to'rtta? Shahboz bitta. Shahbozga 5 ta. kartani ko'rsatib, Mana mafiya. Zilol. Bittasi. Qanday bu telefon qo'shib? Zilol yoki asl akaman. Yo'q, zilol. Bittasi zilol lekin. Aslida siz ku bo'ldi. Siz Yo'q, ekansiz. emasman. Men ochib chiqib ko'raman, o'lasizlar hozir. Jiddiy sizda kun, yana bir kun. Zilol bilan Sizda pul xarakteringiz bor-da. Hammasi. Doktor o'yindan chiqdi. Yo'qmaymasga. Tun nima deysiz? Tun dedim-ku. Yaxshilikka. Shahar ko'chalarida 2 bezori mashaynik mafiyalar. Mafiyalar otdi. Jizzaxda kun. O'zi o'tdi. Men o'tdi. %100 men oldim. Men o'tdi o'zi. %100 men oldi. Andijonda 100 foiz yoki siz mafiyasiz yoki mana shu odam mafiya. Zilol bilan Davron aslida. ma'lum. Zilol bilan aslida gapirishda Qarang, agar men mafiya, rostdan mafiya bo'lganda sizni otaman. Davron Siz menga qarshisiz. Kim otildi? Davron otildi. Kim otildi? Davron otildi. Baba kim otildi? Zilol opamiz otdi. Faqat o'tavergansizlar. Bo'ldi Davron. %100 ya asl aka yo'q aka. Bu ham bo'lishi mumkin lekin. Kartani Men ko'rsatib. %100 mafiya emasman. Ye, mafiya bu. Mafiya emasmi? Ben doktor deyirdim, mafiya bu. Bu bo'lsa mafiya borki. Ulug' mafiya. Masha bilan ulug' mafiya. Yo, Mana aytib shu. Nima emasman men. Bunga qilganda bo'ldi degan. Aslida gaplar ulug' mafiya. Chunki Davron telefonni qo'shyapti. Yo'q, gapirmayman. Ovoz- Ikkalasi bo'yla. Ikkalasi mafiya. Mana shu ikkalasi bo'yladik. Ikkalasi mafiya. Ovoz beramiz. Menga ovoz Davron beringlar. aytgan mafiya bo'lmasa, mashaga o'zi bilan. Menga ovoz beringlar. Zvezdasi Davronga boshqa ovoz. Davronga bitta Menga ovoz. ovoz beringlar. Davronga bitta ovoz. Davronga. Ikkita ovoz Davronga. Opamiz. Men asl akaga, Masha opamiz. men asl akaga ovoz beraman. Masha Men opamiz. asl akaga ovoz beraman. Menga ovoz beryapti. Bitta ovoz. Ona ovoz berak. Ulug'bekiga. Yana o'tkazamiz. Ulug'bekiga. Ulug'bekiga. Yo'q, men bunga Ulug' bilan asl aka. ikkita ovoz bersam bo'ladi. To'xtanglar-da, to'xtang. Ovoz hozir men bunga berdim, yana berishim mumkinmi? Endi bu ma'lum niyatsiz bu yoqda turibdi-da. Ikkita mafiya ovoz berish bilan. Nima menga ovoz berdingiz hozir? Mumkin beramiz. Siz ular boshqacha qarayapsiz-da, lekin 100% men Ulug' mafiya deganda- beramasman. Asl aka %100 mafiya beramasman, yo siz yo bu. Yo bu, uchalangizni bittangiz, uchalangizni ikkitangiz mafiyasiz ichingizda. 100% javob beraman. Aniqda tiniq mafiyasi. Hozir Ikkalasi qanday qaraydi? Hozir men aytaman. Hozir mashaga ovoz berib, masha chiqarib olmasak, shu oxirgi ovoz berishimizda yutqizamiz. Masha mafiya. Men %100 mafiya emasman degan. Balki budir bunga aytayman. Aslida bunga ovoz beraman. Ikkalasi mafiya. Rais Ikkalasi mafiya. Bo'ldi, Ikkinchi ikkalasi. mafiya kimligini bilmadim, lekin birinchi mafiya bu. Bunga ovoz beraman. Ikkalasi ikkita mafiya qoldimi? Ikkita mafiya, ikkita xalq qoldi. Oddiy odamlar. Bunga Asli ovoz aka, beraman. Siz ovoz ko'proq Men- Mafiya emasman. Men mana shu qizni ovozini olaman, mana shu akaga beraman. %100 Shunga mafiya. beraylik, iltimos shunga beraylik. Ulug' mafiya bu emas. Yurtsan mafiya o'zi asli ikkalasi mafiya. Masha mafiya. Masha mafiya. Men mashaga ovoz bermayman, qarang. Mafiya %100 Masha mafiya. ashnamiz aytmashinamiz. Yo'q, aka siz %100 mafiyasiz. Mafiya Bak emasman. 100'dan bilib, 100%. 103'damiz. Oxirgi tur. Ovoz ovoz bering, berek chiqaring. Men asl akaga Ikki ovoz ovoz beraman. bo'lyapti-ku. Ikki ovoz. O'shatdan bitta. O'z boshqatdan Davron akamizga bitta ovoz. Men asl akaga ovoz beraman. Davron akaga yo'q. Davronlar kelgan. Masha opamizga. Men Mashaga, masha mafiya. Ikkita. Ulug'bekiga ovoz. Ulug'bekiga. Men Ulug'bek akaga beraman. Ulug'bekiga. Ulug'ga. Men Ulug'bek akaga %100. Ya Ulug'bek emas, Aslibek akami. Aslbekiga. Asl akaga ham ovoz. Men Aslibek akaga ovoz beraman. Asl akaga. Bulos hammada ikkitadan bu. Oxirgi tun bo'ladi-da. Oxirgi tun. Tun bo'lsak hozir oddiy xalqman yutqizamiz biz.
Boshlaysa, mana shunga ovoz beraylik. Jigar adashibsiz debdim. Bu Adashmaymiz, iltimos shunga ovoz beraylik. qarang, to'g'risini ayting, mafiyamiz yo'q. Mafiya emasman. Ikkalasi mafiya debman, mana ikkalasi mafiya. Sizdan ham o'qib turibman, nima ishoning? Yo siz mafiya yoki mana shu asl aka. Agar Ikkalasi chiqaray, mafiya hozir ikkita bo'lyapti, ikkalasi mafiya bo'lyapti. men mafiya emasman. Mana shunga bitta ovoz beraylik. Aytganman-da. Xo'p, do'stlar. Shunga ovoz bermay kelyapman-da. Oxirgi kun. Bilish uchun mana shu mafiya. Oxirgi kun bo'ladi, oxirgisi. Boshqa iloji yo'q. Boshqa iloji yo'q, aka. Oxirgi tun bo'lgan taqdirda mafiya yutar. Shani bo'ldi. Sizga imkon beringlar. Imkon beryapsiz-ku. Qani ovoz yig'olmayapsiz? Ovoz yig'ib bering. Qaranglar, men oddiy xalqman. Bitta odam chiqarak, Bo'ldi, chiqarak, o'zimiz chiqarak, bitta odamni kelinglar mana shu. Ovoz yig'aylik. Qarang, Ovoz maslahatlashib, to'xtab turing. asl akaga qarang. Asl akaga qarang. Bo'lmasdan 100 ta yutqazasizlar ovoz. Men %100 javob beraman asl aka. Siz adashmang, tamom asl aka. Men qarab turing, asl aka bu Boshqadan ovoz yig'amiz, mayli. ikki odamni o'ziga o'ylaymiz. Yo'q, ovoz yig'amiz. siz kimga ovoz beryapsiz? Asl Aslida akaga ovoz beryapman. Buyurun. Jigar adashsiz, asl akaga ovoz bering. Ikkita O'zi mafiya, ulug'da o'zi mafiya. Bu aslaga ovoz beraman. Davron akamizdan Davron boshlaymiz. ishonmayman, boshqa. Davron akadan boshlaymiz. Ovoz. Bitta ovoz. Ber, davlat o'zi-o'zi-chi. Yo'q, Mafiya emas. Ikkalasi mafiya emas. Mana shu Ikkalasi mafiya. 100% davlat mafiya. aslaga mana. Bo'ldi, ikkalasi Asl aka %100 asl aka. Opamizga Tamam, ovoz tamam, beraylik. kartasini oching. 3 ta bo'ldi ovoz. Ovoz beraylik. Ovoz berishmi? Opamizga ovoz Ovoz beraylik. beringlar. Yo'q ovoz. Asl aka sizga 3 ta. Ulug'bek aka. Kartangizni oching. Ulug'bekka. Kartangizni oching. Mafiyasiz. Bitta Ulug'bekiga. Ulug' mafiya. Aslbekiga ovoz. Aslbekiga. 3 ta. 3ta. Men mafiya emasman deb aytdim, men mafiya emasman dedim. Ishonmaydi mana. Bo'ldi, ulug' mafiya. Boshqa iloji yo'q. Mana ko'rib turganingizdek do'stlar, 2 raunddan beri mafiyalar g'alaba qozonib kelmoqda. Ko'z tegmasin. Qadriyatlar. Hayrotam bor ko'radi. Birovasi ikkita. Mafiya bitta bo'ladigan. Bir raundda yetkigan. Doktor mafiya bitta. O'yinimiz boshladi. O shunda mafiya bitta bo'ldi. Masha senior legenda. Mashiniklar. Mashina. 30 tashalar hammasini. Yutdik hozir. 2 raunddan beri siz o'ynayapsiz. Hali bitta yutdingiz. Yo zato bitta yutdik-da. Alloh legenda. Bir-birlarni qarab boshida. Yutib qaraysiz bo'ladi. Siz ham mana ko'rsatib bermaymiz-da. Mana mafiya. Ularkan-ku. Mafiya turqi qanaqa edi? 3 tamida? Bo'ldi. Mafiyalar jim o'tirib ko'zim. Chiqarversin. Karta bilan tanishsizlar. Qaranglar, lekin men bizga chiqarib olmayman. Men Karta mafiya. bilan tanishsizlar, karta bilan. Mana ovoz bermanglar. Jizzaxda tun. Sizmi? Biz Jizzaxdan gapiramiz. Obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Hakkisdan tirsak bosib qo'ying, like bosib qo'ying, tamom. Jizzaxda Doktor o'zini tanishtiradi. Maskara oxirigacha taqaladi. Doktor o'zini tanishtiradi, doktor. Bitta doktor bor-ku. Mafiya o'zini tanishtiradi, mafiya. Mafiya bilan tanishtiradi. Mafiya qayerda? Jizzaxda kun. Mafiya bormi o'zi? Sizda mafiya bormi o'zi deb. Ulug' Masha. Ikkalasidan bittasi mafiya. Chivata yaqin bo'ldi siz. Menga eshtinglar, menga qaranglar. Iltimos, men oddiy fuqaroman. Ikkalasidan bittasi mafiya. Mafiya emasman. Ikkalasidan yo'q. Ha, senga ishonchim. Masha hammaga tashlayman. Masha. Aytinglar. Masha, men Mashani tanlayman. Bo'ldi. Yo'q, adashasiz. Sen Ovoz beramiz. Mafiya emas. qaranglar, o'yinni boshida kimnidir chiqartsangiz bo'ladi. O'zini tanishtirsa, chiqarib kelishib sizlar tanimaysiz. Oddiy xalqda O'tirgan kunda o'tirsa shunaqa bo'laversin. Bosh. Tovog'imizlar birinchi marta ko'rib turibman. Uchinchi raund. Kimsiz? Men biralardan Toshkentda uy qurilishida biralar Pul katta ekan. Keyin ha, buni basharasini tashlab ketgan qizni basharasi bolalar turlashdi. Tamam. Sizga pul katta ekan. Ya men hashardayman. Pajar. Bizni uyda yong'inni nima uchun Men sizlarga Stewardessa. Yes. Very good.
How are you? Stüardessaga eshik ochib beradi. Stüardessaga eshik ochib beradi. Lutchik ekan, lutchik. Lutchik? Ishonni O'sha David aylanib Motor tushunmalar, Lutchikga tushungan. Lutchik. Yo'q. Hop, yaxshi. Jizzaxda tun. Shahar ko'chalarida Mafiya ko'zi o'ynayapti-da shu. Mafiya emasmi? Shahar ko'chalarida mafiya yana tun greydga chiqqan 26-soatga. Tak, mafiya kunda o'tmoqda. Moskva oxirgacha yopiladi. Doktor tuzatmoqda mafiyani. Davolang doktor. Ey doktor. Ey doktor. Hozir bir ezma doktor keldi. Yomon sekin keserkandan aytib ketsa. Shprisa olib, bu. Ha, shunday. Bo'ldimi? Namazini chiqibdi. Jizzaxda kun. Mana o'tdi kunuse. Mana dushmanlarni tushunadi, mana o'tdi. %100 shu. Mana o'tdi, mana Mafiya emas bu. Mafiya shu. Mafiya emas bu. Mafiya shu. Lutchikmandida. Bo'ldi. Mafiya shu. Maqsad mafiya. Adashmaydi, ha? Shuni o'rnayapman. Shuni bitta tushtirgan, hadib tushtirgan. Qaranglar. Xo'sh, mafiya men ovoz berishim bo'yicha Shaboz mafiya. Yo'q, kim o'tadi? Shabozga beraylik. Men mafiya emasman. Doktor shuncha harakat qildi. Harakat qilganga yarasha tuzatilmadi. Kim o'tdi? Agar hozir bo'lar, Men o'tgan bo'lsam. Men o'tdim, men o'zim o'tmayman-ku. Qarang. Masha o'tdi meni. diqqat. Masha. Yo'q, to'xta. Otilgan bo'lsa. Masha. Kartani ko'rsatib. Bu emas. Masha, O'tin lozim. Davron aka mafiya. Shabozmi? Kartang ko'rsatchi. mafiya emas, bu emas deb turaman. Otilgan bo'lsa qanday mafiya? Kartang ko'rsat. Qaranglar, oddiy xalq yutishga harakat qilaylik. Adashma. Mana shu. Bu mafiya. Chiqdingmi? Men emasman. Shuni o'rnayapman. Bu ayolga gapirmayman. Birovda aldaydigan o'yin. Hayotdan beri aldayapmiz. Hech kimga ishonmash kerak. Chiqadimi? Aytdimmi, buni mafiya emas dedim, adashmadim. Doktor rosa davoladi lekin Doktor o'zini davolayapti, nafsiga qo'yib. Doktor davoladimi? Rahmat, men davolaganda shu. Men Nafsiga nima bu? Davolanmadi. yengil bo'lib qoldingizmi? Aslida ekan davolatdi. Bunlar Kimdan boshlangan? Tak, ovoz beramiz mafiyaligiga. Rishod akamiz ham o'xshaymiz. Ovoz. Rishod aka men. Menga qaranglar. To'rtta. Yana men chiqaryapsizlar. Ya yana men chiqar, shunchalik dushmansizlar menga. Yana men chiqaryapsiz. Zalot mafiya. Shu yana chiqargan. Beshara qo'l ko'tarmaganda abs qildi. Ko'tarmaganda abs qildi. Ko'tarmay turadi, men sizga Dilshod aka. Ulug' mafiya. Sразу o'zgardi. Mimikalarimiz o'zgaryapti mafiya. Men mafiya emasman. Bu safar chiqib Qoldingiz. Chunki borga sразу rakursni o'zgartiryapti. O'zgartirib, Chunki ulug' mafiya. Mafiya demaganda gapga shoninglar ulug' mafiya. Juda ham o'zini oqlayapti-da uni. agar hozir chiqmasa tamom. Ha, tushuntirasiz aka. Masha. Qaranglar, oddiy qoladi. Shuni o'ylagan. Endi men Dilshod aka. Sekin. Rishod akamga to'rtta ovoz Dilshod aka bo'ldi. deb turganim. Ya hozir ishlasizlarmi? Ishonamizga. Ishlasizmi? Ulug' mafiya. Ukam bo'lsanglar. Mana ular Aviator mafiya. Ulug' mafiya. Adashasiz, adashasiz. Menga ovoz beringlar. Masha opamizga ovoz. Menga ovoz Masha beringlar. mafiya emas. Masha o'sha bo'ldi. Mafiya emasmi? Opa. Sekirom. Men mafiya emasman. Ulug'bek akamizga ovoz. Ulug'bek. Bundan keyin ham ishonmayman. Kimdan ovoz bersa bo'ladimi? Bo'ladi. Bundan berib yuboring. Ularga ovoz beraman. Nechta bo'lyapti? Qo'lni chiqarib yuboraylik. Shuni o'ylayapman. To'rga to'rt bo'ldi. To'rga to'rt. Agar ulug' bo'lmasa men shunaqa bo'ladi. Aslbek akamga. Aslbek akamga ovoz. Davron aka o'zi ham qilishi mumkin. Men emasman shu. Yo'q, mafiya emasman. Aslbek akamga ovoz berib olaylik, iltimos. Kim? Aslida. Men Asliga ovoz bermayman. Deganim. To'rtta bitta. Opamizga ovoz beramiz. Ko'taringlar, ishdan chiqishga mumkin lekin. Bitta. Davron akamga. Davronga bidani, Davronga. Davron qilishni
ishlagan. Davronmas. Davron bo'lishi mumkin. Ulug' man gapiradi, O'zim so'ng bilmadim. Qaranglar, hozir to'rga-to'r bo'lib qolyapti. Tutum bo'ladi. Hozir ikkita odamga ovoz bersin. Durustga bilan menga ovoz bersin. Kimnidir a'zo otadi, meni otadi. Hozir to'rga-to'r. Kelishinglar, oling. Ma'mud ishlagan tanlayveradi. Ulug'bek mafiya. Ulug'ga ovoz beringlar. Chiqarib oddiy uytadi. Menga lekin ovoz berganlaring bilan qolasizlar. Yana bu raundda ham mafiyalar g'olib bo'lib ketadi. Zilol mafiya. Men aytdim. Dona gapiryaptimi? Aytdim. Bosh ovoz beramanmi? Menga ovoz beringlar, men keyin o'shanga qarab ovoz beraman. Beringlar bas. Turta bo'layotganmiz. Men uni ovoz beraman. Uni ovoz berayotgan uni bitadi. Hayot mamot jangi ketyapti bu yerda, hayot mamot. Ulug' ishoninglar, men kechirmayman keyin safar. Vaqtimiz tugab qoldi. Vaqtdan foydalanish kerak. Shu bo'lishda Bitta ovoz berib oramizmi? Bitta ovoz bersang bo'ldi. Ikkovidan bittasiga. Ikkalasidan bittasiga ham? Ikkalasidan. Bitta ovoz beraymi? Ulug'. Sizgacha aka. Fikringizni Ulug' qo'ying. mafiya. Men shu yerga jallamadim. Hozir yaxshi tushundinglar. Ulug' mafiya deng bo'ldi. Aytdingiz qo'y ulug' deb. emasmi? Yana Ulug' mafiya. Mayli, ulug' mafiya. Boshida ulug'ga haydab ketdi-da. Xo'sh, nima qildi? Yo'l chiqadi. He. Chiq mafiya. Ulug'ga Oddiy chiqib ketadigan bo'ldi. Voy. Dilshod aka bo'ldi, tamom, Dilshod aka. Bo'ldi, siz mafiya. Siz mafiya. Ko'rsatinglar, siz mafiya. Siz mafiya. Nima bo'ladi menga ko'rsat? Bo'ldi, ko'rsating mafiyasiz. Mafiya bo'lmasa nima bo'ladi? Mafiyasiz ko'rsating. Mafiyasiz aka. Bo'ldi, ko'rsataman, mafiya. Kun tundiqi. Yaxshi. Dilshod aka. Jizzaxda tun. Mafiya ko'cha kezmoqda. Mafiya kimni otmoqda? Mafiya. Ma'no olsa zarurlar. Yomon otlikchi mafiya. Doktor davolashga chiqqan sho'rlik yomg'irda daryolardan o'tib borgan otishma bo'lgan joyga. Doktor afsuski. O'rtamda davoladi. Jizzaxda kun. Kun. Meni emasmi? Nima deb o'ylashsan? Dilshod aka. Men mafiya emasman. Otilgan odam topaylik. Mafiya uchinchi o'rinda. O'tirgan odam meni bo'ldi. Men bilmayman. Men Zilol tomonidan otildim. O'yinda meni otmashakim. Dilshod aka meni otdi. Mafiya. Kimdir meni otdi. Zilol men otdi deb o'ylayman. O'yinda men tark etaman, meni otdi kimdir. Zilol men otdi deb o'ylayman. Sizga darmash nima qilaman? Yo'q, meni otdi. Mafiyani demish bola. Men hozir qarab turing, otimdan o'pib chiqib ketaman. 100% chiqib ketaman. Mafiya. Men mafiya bo'lishi mumkin. Chunki Men mafiya emasman. yo'g'on gapiryapti. Xo'p, doktor ne umidlar bilan bordiki, o'zini davolab keldi bor. Amlashmaga bordi. O'zini davoladi. Demak, mafiya O'zini davolab. ha, doktor o'zingiz davolaysiz. Xo'p, mayli, qiynalmayman. Instagram zvezdasi seniorga o'yin tark etadi. Ana, ko'rdingizmi? Kartani ko'rsatamiz. Mana men ana o'qib Bilasizlar? Bo'ldi, Dilshod aka mafiya. Dilshod aka mafiya ekan, bo'ldi. Men emasman. Aslida adashmang. Yoki siz yoki Dilshod aka solmaslik. Ikkalangizdan bittasiz. Ikkalangizdan bittasiz. Masha. Dilshod aka siz. Opang tarafini olma qo'y. Masha. Aslida sizmi? Juda gapirmaysiz? Hozir nima turibdi? Ovoz beraylik, oddiy xalq yutsin. Men mafiya emasman. Mafiya emasman. Xo'p. Ovoz berishim emasmi? Hayotda ketyapti, lekin yomon qizib ketyapti. Zilolga ovoz beraylik. Opamizdan boshlaymiz. Xo'p. Qaranglar, Zilol ovoshliklar men o'zim xohlamayman. Bu safar har bir uchga harakat qilayotgan bo'lsak, ana shu ko'riblarga hozir ishimiz kerak. Zilolga ovoz beraylik. Agar san bo'lmasa kechirim so'rayman sizdan. Zilolga beraylik. Mayli, Zilol bak. Ana Zilol. Opamizga ikkita. Dilshod akamga olamiz. Mana Dilshod, ko'tar. Endi ham. Ko'taring Dilshod aka mafiya. Sizlarga ko'taring. Sizlarga Dilshod aka mafiya. Yoki uysiz yoki Dilshod aka mafiya. Ikkalangizdan bittasiz. O'z bilayotgan bo'lsalaring, boy. Birinchi raundda bir jim o'tiribdi, shu o'tir. Mafiya emasmi? Lekin oddiy xalq tarafdori, aytish kerak. Oddiy xalq. Ultimat Dilshodga beraylik chiqadi.
Manga Dilshod aka chiqdimi? mafya. Dilshod aka nechta ovoz? 3 kishi ovoz chiqadi. Dilshod aka Dilshod nechta aka ovoz? mafya. Sizgachi, sizga. Menga ovoz beringlar. Men mafyaman. Ko'taringlar, balki bu ham bo'lishi mumkin. Ikkita. Ulug'bek akamga ovoz. Kim? Asl aka. Asl akaga ovoz. Aslbek aka uzr adashib. Bo'ldi, Dilshod aka. 3ga 3 bo'lyapti, ikkalasi 3ga 3 bo'lyapti. Kelishgan holda bitta odam chiqaramiz. Dilshod akani chiqaramiz, chunki mafya Dilshod aka. Mani chiqarmanglar adashasiz. Siz mafya. Mani chiqarmanglar bu safar adashasiz. Yo'q, siz. Xo'sh, xohlasangiz. Mani Oching kartani, siz mafya. Yo'q. Kim chiqargan bo'ldik? Dilshod akani chiqaramiz. Ulug'bek aka, Aslaga. Aslbek aka. Dilshod aka. Ey, zilol chiqaringlar, iltimos. Voy, asl aka demak. Demak asl aka. Ben zilol deb aytdimmi? Demak asl aka. Zilol. Yo'q, mana bitircha. Hamma harakat qiladi. Men o'zim davololmam qanday? O'yin davom ettiramiz. Apa senga o'tadi, o'zi taniladi. Bo'ldi, zilol mafya. Ma'lumku. Bo'ldi, zilol Sizga mafya. kim? Kelinglar bitta edi borku. Hop, bitta tun qilamiz. Mafiya otadi. Kim? Mafiya. Yutadi. Yugurib kelgan holda cho'llarda o'sha mashhur odamni otdi. Ah, esizda. Yoshligi. Men bo'lmaymanmish bu. Men bu. Hop. Jizzaxda kun. Nima deb o'ylaysizlar? Asl aka mafya zilol chaqotdi. Tamom. Siz nima deysiz? Ben o'tdim. Men hammasiga kulib qo'ydim. Ben o'tdim, aytdim, apa senga bittasini otadi. Kim otildi? Aytganingiz to'ppan atalib chiqdi. O'sha bola chiqib ketdi o'yindan. Qanday mafya bo'ldi? Mafiya. Ben aytdim-da. Ana yutdi mafiya. Hammaga ovoz bering. Topdimmi? O'zingizni kim yutdi? Mafya yutdi. Bitta bo'lib yutdi, tamam. Siz sizlarni fikringizni aytasiz. Hal qiluvchi. Albatta yutaylik. Bizda 4-raund. Bilmadim. O'yin boshladingmi? Bir marta yutaylik, bir marta. Xalq o'zi uchun yutadi, mafya o'zi uchun yutadi. Yutganimni ko'rsaman. Boshqa chiqmasam ham mayli. Lekin yutdim. Olib o'tiribdi ya, mafya. Chunki men qisqacha borib boshqa kimlardir ko'rindi, shuncha aytdim. Yo, belki qo'yaqim yo'q, lekin ha. Mafiyamiz kim? O'yin shartlari 3 raunddan beri qancha bo'lib ketdi sizlarga? Chota siz nitoda Shart emas. Qo'rqoq birinchi bosh ko'taradi. Kartalar ko'riladi. Ha. Ko'rishadi o'shadagi mafiyaligingizni. Qo'rqib boshlaydi. Jizzaxda tun. Stansiyada o'g'irlik bo'lgan. Bir onaxonning sumkasini o'g'irlab qochgan. Siz ana shu mafiyani qidirilmoqda. Mafiya. Mafiya o'zini tanishtirdi. Sho'rlik mafiya. Tanishtirib hammadan. Doktor o'zini tanishtirdi. Xo'p. Jizzaxda kun. Yo, Davron. Ko'rishamiz. Asl aka. Bilmayman. Endi bir tanishtirib chiqaylik. Mani o'zimga chiqdi, tanishtirib boshqa shoshmaydi-da, gumon qilishga. Xo'p, hamma o'zlaring tanishtirsangiz assolmagan avvalambor bizni sensirga xush kelibsiz. O'yinlarga tanishlar. Xo'sh, men rassomman. Rassom. Odamlarning rasmini chizib Kun ko'rasiz ish qilib. sotaman. Jarliklarni sotaman. Men arxitektorman. Arxitektor. Men sartaroshman, mafya emasman. Prichoska Yana yashtirib turibdi. Yo'q, men yana aytdim, mafya emas. Yana menga mafya tushmadi. Ulug'bek akamga, Aslbek akamga Buxgalterman. buxgalter yaxshi kechga o'tiradi.
Siz ota. Men ovchiman. Ovchi. Oychi. O'g'lar shu mafiya. Ovchini miltiqni ko'tarib yuraman. O bosh. Avtomat shifter. Avtomat sex. O'ta seriozli odam. Avtomatda shunday o'ynar gapiradi. Yo'q, gapirasi. Mafiyaga o'xshayapti. Gaplardan bilsang bo'ladi. Ha, bilsalar bo'ladi. Ulug'. Ulug' mafiya. Qaranglar, men yuksam chiqib ketsam ham ulug'. Yo'q, shu mafiya. Ot kim? Chota masha mayus ko'zlar bilan qarayapti. Yo'q, siz menga ovoz beraylik. Ovoz beraylik. Yo'q, men senga Man ulug'qa ulug'. Ovoz beraylik. Ulug' mafiya. Ulug' mafiya. Har kim o'tganini bilib, qani menga o'z bilasizlar. Endi qilib qo'yibmiz. Aniqlik uchun men. Ya, mafiya emas. Esimda borligini senga berishim. Sen o'zing o'zing. Yo'q, ulug' mafiya. Kim mafiya bo'lsa, Keling ko'p ketadi. agar ulug' chiqib ketmasa, ulug' chiqib ketmasa. Men unaqa qaramang. Masha. Agar ulug' chiqib ketmasa, oramizda bir boshqa biri bo'ladi. Xo'p. Ulug'ni otsa kim bo'lsa ham mafiya bo'lsa. O'zini o'zi otolmaydi, tushunasizlarmi? Bilasizlarmi? Men o'zim o'tmaydi. Hozir kim otildi? O'zini o'zi otolmaydi. Hali otilgan yo'q. Ana bir nima tanishgan bo'lsa sizlardir. Otilganlar sotilmaydi. Sho'lik onaxon bir oydan beri keladi, so'mkada $1000 pul yo'q ekan. Mafiya yana o'sha Bu joyga. uchun kimnidir otamay. Otmaylar mani. Mafiya kimni otmoqda? Mani otmasa. Yaxshi. Doktor, Ishdan yo'q. Mani davola. doktor. Kimni davolamoqda? Mani davola. Bo'lmasa men davolayapsan. Yaxshi. Doktor Doktor juda uzoq davolaydi. Mani davola. Maskan yopamiz hali ki. Men bo'lmadi. Kun bo'lgan. Doktor uzoq davolamoqda. Mani davola. Sizni pulingizdan bir qatdan Essiz. Jizzaxda kun. Mani davolamallaring. Shahboz. Lekin men otildim. Yo'q. Birinchi aytib qo'yay, doktor xatodan davolar, to'g'risi yaxshi Doktor davolar. muhim boshlanmiz nima? Yo'q, o'zim davolaydimi? Ya doktor ikkinchi raund o'zini davolayapti. Faqat bir marta bo'ldik. Xo'sh. Nima qildik? Mafiya kim? Kim otildi? Mafiya kim? Mafiya. Kim otildi? Yo'q. Davron aka. Agar Mano, qarang, gapirma, qanday gapirma. Uylab. Himmat qo'limda qilib yana gapirib. Uylab ko'r. O'ylab ko'ramiz, otilganmiz, topaylik, otilgan odam. Kim otilgan odam hozir? Men otildim. Aniq, chunki men gapirdim. Men uloqqa gumonda bo'lyapman, davlat Men otildim. mafiya kimni otgan biladi lekin. Men otildim. Yo'q. Mafiya aytsin. davron o'tirdi. Mafiya aytsin. Otilgan odam topaylik mafiyani tutamiz. Mafiya shahboz. Mani o'tgan, aytyapman-ku, men shu tarafdalar, men dushmanim hammasi. Davron, men ham shu yerdaman. Bo'ldi Davron aka. Adashasizlar, hech balandlik qilmang. Mana shu Qattiq tamom o'yinimiz mafiya men emas. Men o'tlashlaring mana. Doktor Zilol bo'lyapti, mafiya bo'lyapti. Davron aka bo'lyapti. Men qo'limni otsam, agar otsam bularni bitib olaman, men yonimda Dushmanlarni videoga qo'shdim. Sizlar faqat. Bu mafiya bo'lganda ham juda shustri mafiya. Shunday, o'ta yomon mafiya. Davron aka. Ulug' mafiya. O'zingizda maqtayapsiz. Yo'q, men emasman. Yo'q, o'zingizda maqtayapsiz. Men ham Ovoz beramiz. men ham bunaqa ovoz berib ko'raman. Просто chiqaraverasizlar siz. Ovoz beramiz. Ulug'qa bilasiz. Uloqqa men Ulug'qa ovoz beraman. Birinchi Davron akadan boshlaylik, Davron aka. Mayli, mendan boshlayman. Davron aka g'ozmi. Davron aka. Men chiqaraverasizlar, hozir o'zlariga Zilol opamizga. men yutqizdim. Zilol opamizga, Ulug'bek aka, Zilol opamizga. Yo'q, Zilol uchun doktor. Yo'q. Menga bekor ovoz berdilar. O'sha akaga ovoz Aytolmay beradi. shu vaqtgacha. Ha? Dilshod aka. Batishdim. Mana men ovoz berib kerak. Menga sirastir bashar ko'ringizmi? Ikkita, Dilshod aka bo'lishi mumkin. Mumkin. ikkita, uchta. Dushtaga. To'rtta. Beshik skuterman. To'rga uchta. Kim tark etadi? Bir kishiga ovoz berib yuboring, sizniki hal qiladi hozir kim bo'lsa. Yo'q, qarib balandda bor. Yoki siz mafiya. Masha opamizga ovoz. Ovoz yo'q, Ulug'bek akaga ovoz. Ulug'qa beraman. Ikkita, uchta. Aslbek akamga ovoz. Ikkita. Bu o'yinda Instagram zvezdasi seniorka o'yinlar ketadi. Nimaga men 3 ta ovoz berdim, ulug' ham 3 ta ovoz berdi. 4 ta edi siz aka. Bu yoqda 4 ta edi. Ulug'. Siz 4 ta edingiz. Bu ham 4 ta edi. Yo'q, sizniki bir 3 ta bo'ldi. Bu ikkovi ko'tardi. Buniki ham 4 ta bo'ldi. 5 yo'q, yomonlar ko'tarsa
to'rtta bo'ladi dedi. To'rga to'rt bo'ldimi hozir? Beramasman lekin juda ham qattiq adashasizlar. Men ochiq aytaman. Beramasizlar, %100 beramasizlar. Ani yana masxamga chiqmishlar bittasi. Telefoningdan qo'yib qasamga chiqdi. Bo'ldi. Kelishilgan holda to'rtta teng bo'lib qolgan ovozlarni chiqaraveramiz. Kelishilgan holda. Bitta aytar kim, qo'l ko'tarar kim yo'q. Faqat og'zaki opamizni boshlaymiz. Kim chiqaradi? Agar men tanlasangiz xato qilasiz. %100. Bunaqa Mana. Просто xato qilasiz. Avtomatik Tanlashib ko'radi. Shuni ochib oldingizga tashlab. Bilaman bu ikki olmasdi. Mana topalyapman. Ulug'bek. Yerdan o'ylab kelgan edi. Ulug'bek. Ulug'bek. Dilshod aka. Siz kim chiqmaysiniz? Biz ovozdan ham boshlayishga bo'lsa. Men emasman. Yo'q. Davron aka. Davron aka. Dilshod akami. Ikkalasidan bittasida. Ikkalasidan bittasi. Davron aka o'ynayaptimi? Davron akamni O'ynayapman. O'ynamisiz? O'ynamayman. Ikkalasidan qaysi biriga ovoz beryapsiz? Men Dilshodga ovoz berib turibman-da. Dilshod aka katta ehtimol zo'r. Agar u bo'lmaydigan bo'lsa, Mashoqa sizniki qoldi, mashoqa sizniki qoldi. Ulug' Mana shu ichida yurdim. Yana teng bo'lib qoladi. Kim bilan kim teng? Siz bilan. ikkalasi teng bo'lib. Bitta to'nqa bo'ldi. Bittasiga to'xtalib bo'ldi. Ulug' mafiya. Qaranglar, menga ishoninglar. Ulug' mafiya. Aka o'zingiz ekan. Yo'q, o'zini ta'rifini olmayapti, ulug' mafiya. Men emasman. Bo'ldi, ulug' mafiya. Oxirgi qaror. endi taraf. Men emasman. Ular, men farqi yo'q. Yana yutuzamiz. Bo'yaman men. Undan olaman tamoqqa ovoz. Ana chiqagachda ikkalasi 5 ta bo'ldi. Ulug'da 5 ta bo'ldi. Ha? Ulug'da 5 ta bo'ldi. Ulug'da 5 ta bo'ldi. Ulug' Yana yutuzamiz. Och qani? Mafiya och. mafiya emasmi? Yo'q, mafiya. Qanaqa edi mafiya basharasi? Yo'q, ko'rganmidim akardan. O'nta hafta. Nasıl ulan iki oldu mafiya? Mafiya şu üstü. Mafiya yo'q, Dilshod aka. Yo'q, asl aka. Ulug'bek ko'ryapsizmi? Hammani nazarda ekan. Ha, siz qarab turibsiz. Qaranglar, Mafiya. sog'in olinglar. Qasddan ondan ovoz bermanga qaranglar. Ularning gapi Ya, siz mafiya. Siz mafiya. O'yin o'ynay oladimi? Jizzaxda tun. Qadrli ishtirokchilar, hurmatsiz ishtirokchilar. Agar yana zalol bo'lsa men o'zimni osaman. Zalolatdan sochiq ostizdan foydasi yo'q-ku. Mafiya yana ko'cha sayr qilib, bo'ling tomonga kelib, bo'ling tagida Shu ovuladan rosa qichqirlar. bo'ling tagida bir piyolani rosa tepib urdi lekin. Hop, otildi. Ezma mafiya eganda. Bolalar kimlar? Doktor turib otilgan odam qidirib, Meni davolangan bittalarim yordam beramasin. doktor turib davoladi, yaxshi davoladi, yaqinroq davoladi. Shuna doktor davoladi. Hop. Jizzaxda kun. Ikkalasidan bittasi. Ana shu mafiya. Siz ko'rganlaringiz yaxshi. Kimnidir otdi lekin ana shu aka mafiya. Siz Kimnidir otdi ana shu aka mafiya. Ovoz beramizmi? Yo birinchi otib Yo'q, otilgan odam topaylik. Otilgan odam topaylik. Toping. Kim Men otildi? Yo'q, siz doktor emasmi? Maslaga tomonidan davron o'tildi. Otilgan odam kim? mafiya. Otilgan odam Dilshod aka. Kartani ko'rsatdi. Yaxshi emas lekin. Asl aka deydi. Qaranglar. Adashyapsiz. Menga qarab gapirmang. Qaranglar. 100%. Aslaga. Aytayotgan. Bo'ldi aslaga. Aslaga yo'q. Nima hozir hammalar meni gapirishibdilar. Bittaman gapga qolishdi. Asl aka. Balki sen o'zingizda. Yo'q. Balki sen o'zingizda. Bu yerda Ta'lim chiqarma. Sen o'zingsan. mafiya emasmisiz? Mafiya. Bo'ldi, mana shu ikkalasidan bittasi. Chunki men mafiya emasman. Bo'ldi, ikkalasidan davron mafiya. Jilmaydi. Sizlar nima bilan bo'lishini? Ovozga qo'yamiz, xohlagan. Men ham shundan chiqib ketaman, yana mafiya. Ikkalangdan bitta mafiya. Men mafiya emasman, hatto ochib mafiya. Hop, ishtirokchilar, ovozga yuzlanamiz. O'yin qizib bormoqda, oxirgi raundni. Kallani ishlatib,
Men Asliga ovoz beraman. Xo'p. Xalq yutsin. Aslibekamdan boshlab Mana shu mafiya, mana shu. Mana shu mafiya. aziz ishtirokchilar, Aslibekamdan boshlaymiz. Ovoz berish jarayoni ikkita. Yo'q, men emas. Men ovoz bermasam. Xo'p. Asliga ovoz berdim men. Aslibekim ikkita. Mashopamizga ovoz, mashopamizga. Men ovoz berdim. Aniq yuz so'z mana. Yo'q. Ikkita mafiya emas, bitta Shunda mafiya. agar bo'lgan. Seniorkuga ovoz beramiz. Mana. Ko'taring. Agar mafiya bo'lmasa siz qo'lsiz. Uni ko'tar. Xalq yutsin, xalq yutsin. Qaranglar. Qarang. Bo'la ovoz. Shunda ochib tashlab ketaman. Men mafiya emasman. Davron aka. Davron. Asliga yutadi. Hozir Asliga yutadi aytib qo'y. Man mafiya emasman ketaman. Va shuncha yutqazib bitta yutadi, aytganini qilinglar. Sizlar sezyapsizmi? Sizlar Sezyapsizmi? Mafiyasiz. Siyosatda bo'linga hopda zurura. Men emasman. Bo'ldi, ikkita ovoz yig'ildi. Qarang, men sizga bog'liq. Men hozir shuni ochib tashlab ketaman, mafiya emas. Eshtinglar, Zo'rabomga ovoz beramiz, men shart emas. Ovoz beramiz shart emas. Shunday mafiya o'qishni men ovoz berib ko'ray. Zo'rabomga. Men ovoz Zo'ra berib bo'lishi. Men ovoz Zo'rabomga ovoz berib ko'ray. Zo'rabomga. Ham 3 ta odamda 2 ta ovoz bo'lib qoldi guys. Yo'q, sizniki 3 ta bo'ldi. Bu menga ovoz berdi, yo'q? Yo'q, bu yo'q dedim-ku. Qanday bo'ladi nima? Kelishgan holda bo'ladimi yana ovoz? Davron mafiya emas demoqchimisiz? Men mafiya emasman. Agar ovozini Ular kattalarga o'tirsinlar. yo'q, men mafiya emasman. Asliga mafiya bo'lishi mumkin yoki Davron. Ikkalasidan bittasi. Man mafiya emasman. Yana adashyapsan. Yana adashyapsan. Aytmasan. Yutaylik mana shu. Shunday asab o'ylaysiz va uchalangda bittangda bor-ku. Men mafiya emasman, uchalangda bittaysan. Davron aka ko'proq mafiya deb o'ylayapman. Ular yaxshilik bilmas ekansan sen. Nima bilmas ekansan? Xo'p, yana bir bor ovoz beramiz, mayli. O'yin shartini sanagina o'zgartiramiz. Sizlar uchun xat uchun, xat mazza qilsin. Xo'p, Zo'r opamiz ovoz berishni boshlaymiz. Ovoz bormi? Bitta ovoz, Davron akamga ovoz. Ikkita ovoz. Kimga? Bu yoqqami? Yo'q. Yurib berasiz. Avtomatik o'taveradigan kerak. Mashopamiz. O'ziga beraylik boshqa. Menga o'zi beringlar. Yo'q, bo'ldi. Bir marta o'yin shartini o'zi Masha xalq, masha. Mana deysiz. Xo'p, Ulug'bek akamga ovoz. Asliga yo'q. Aslida 3 ta bo'ldi. 3 ta so'rasizlar. Lekin xato qilyapsan, tushunib bo'linglar. Xato qilyapsan. Aytib qo'y, xato. Davron aka yoki Asliga Vaqt olay hakam, karton ochamiz, o'yinga chiqib ketamiz. Aslibek. Qarang, men mafiya emasman. Mujikcha gapiraman. Aytmadi sizlarga. O'tganlarni kechiringlar mani. Sizlar mani yo'q, men ko'rdim. Dushmanimiz ko'ryapsiz. Yo'q, aslaganmi? Yo'q, dustaganmi? Hurmatli kuzatuvchilar, ko'rib turganingizdek 3 raundda ham mafiyalar yutdi. Yaxshi o'ynadi, rahmat sizlarga kelganlar uchun. Bir og'iz gapga, ayrim blogerlarga o'xshab o'zini osmon bilmagani uchun. Yaxshi kunni ko'rish nasib qilsin. Davron akamga. Uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan muxlislarimiz YouTube kanalimizni endi yurgizib boshlayapmiz. Jizzax kanali va o'sha Jizzaxning gapiramiz loyihasini har xil o'yinlar, har xil nimalar yoritib boryapmiz. Xullas qo'limizdan kelgancha Jizzaximizdagi blogerlar iloji boricha birlashtirishga harakat qilyapmiz, lekin eplolmayapmiz. Agar o'yinimiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, kommentariyada o'yiningiz ma'qul keldi deb yozasiz va biz Jizzax blogerlarning qo'limizdan kelgancha edi o'yinimizni blogerlar bilan davom ettiramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, bizni kuzatishda davom eting. Podpiska tugmasini esa tirs etib bosib qo'yishni unutmang.